Baget nonlar shunaqa mazali bo'lib chiqishini bilganimda, faqat shu usulda tayyorlagan bo'lardim. Retseptga layk bosib, jarayonni kuzating va shu usulda siz ham tayyorlab ko'ring. Iliq suv, yog' va Frimani quruq sut mahsulotlaridan 2 qoshiq solamiz. Sut o'rnida bemalol foydalanishingiz mumkin. Oshirma xamir, блинчик lar, pankaklarga juda ham mazali bo'ladi. Дрожжи, tuz, shakar solib yaxshilab aralashtiramiz. Un solib, yumshoqqina xamir qoramiz. Ustini paket bilan o'rab, issiq joyga oshirishga qo'yamiz. Aytgancha, oshirishdan oldin xamirni tagini va ustini yog'lash esingizdan chiqmasin. Oshgan xamirni teng 3 zuvalaga bo'lib olamiz. Tayyor zuvalalarni yana 10-15 daqiqaga tindirishga qo'yamiz. Bu orada kastrul yoki qozonga qaynagan suvni qo'yamiz va bir qoshiq tuz solamiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Tingan xamirlarni qaynoq suvga 30-40 sekundga botirib qo'yamiz. Botirganda ham har tarafini aylantirib turishimiz kerak. Sal kattaroq idishga solganingiz yaxshi, sababi xamirlar suvga tushgandan keyin yanada oshadi. Xamirlarni listga terib, pichoq yordamida kesib chiqamiz. Ustiga tuxum sarig'i, kunjut sepib, 180 gradusga 30-40 daqiqaga pishirishga qo'yamiz. Aynan shu usulda non tayyorlab ko'ring, do'kondan hech qachon sotib olmaysiz. Yumshoqqina, mayin, mazali nonlar tayyor bo'ldi. Retsept yoqqan bo'lsa, layk bosib, yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Aytgancha, sahifamga o'tsangiz, bundan-da ko'p retseptlarni topasiz. Ishtahangiz ochilsa, Robiyangiznikiga mehmonga keling.